Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz doim kuzatuvchilar. Bugun sizlarga ajoyib uyimizni hujjatini men tanishtirmoqchiman va video davomida ko'rib boring. Albatta, har bir detalga e'tibor bilan qarashingizni so'rab qolamiz. Toshkent shahri Uchtepa tumani O'rikzorda joylashgan ajoyib uchastkamizni proyekti 97-98 yillarda qurib bitkazilgan uyimiz. Albatta, 2000 yillarga uy egalari ko'chib kirishgan, remont tugatilgan va undan keyin yana bir bor obnovit qilishgan. Uyimiz juda ham mustahkam. Buni bilish uchun mana shunday hujjat bo'lishi kerak. Ushbu uyni qurishdan oldin juda ham o'zini ishini mutaxassislari, ya'ni proyekt tuzuvchilar, dizaynerlar, ya'ni ustalar, quruvchilar hammasi shu yerda birgalikda ushbu proyektni ya'ni chizishib, har bir detallarigacha yozib borishgan. O'ylaymanki, bunaqangi proyekt hammada ham bo'lmasa kerak. Asosiy O'zbekistonda quruvchilar oilaviy maqsadlashgan holatda uylarni qurishadi, lekin o'zini mutaxassislarga qurdirgan uy, bilasiz, juda ham mustahkam va sifatli, har bir detallar hisob-kitobdan qilingan bo'ladi. Men bu yerda hammasini tushuntirib berishga harakat qilardim, lekin ko'p nimalarimiz, ya'ni rus tilida yozilgan raskladka bloki po OCA, ya'ni punktlar bilan belgilab qo'ygan raskladka bloki po OCB, ya'ni har bir punktlarda hammasi yozilgan. Обозначение ГОС, ya'ni ГОС nomerlarigacha yozib qo'yilgan. Armatura, qanaqa armatura ishlatilgan, nechilik armaturalar. Mana bu haqiqiy uyimizni mustahkamligini belgilovchi hujjat. Ushbu hujjatda bilishimiz mumkin, o'zim mutaxassislarni yonlab va har birta qilingan ishlarni hujjatlashtirib, chizmalarni chizdirib, planlarni qildirib va ushbu uyimizga fundament qo'yib boshlashgan va oxirida ajoyib bunaqangi fayzli chiroyli uy barpo bo'ldi. Demak, do'stlar, men buni hammasi tushuntirib berishimdan oldin sizlarga shu hujjatni ko'rsatishni ma'qul ko'rdim. O'ylaymanki, sizlarga shunaqangi hujjatlar, ya'ni ushbu uyni qanchalik sifatli ekanligini bildiradigan umiddaman va fikringizni kommentariyada qoldirasiz. Ushbu hujjatimiz Jiloy dom, rabochiy proyekt, chassi AP RR, ya'ni rus tilida yozilgan RR AS OV VTL, ya'ni punktlardan belgilab qo'yilgan. Biz videoni boshladik, bizdan birga bo'ling va kuzatishda davom eting. Darvoza xonadan kirib kelish, 4 qanotlik darvozamiz bor. 2 qanotni ochasiz, xolisiz 4 qanotini ochib xonadonga tashrif buyuramiz. Ushbu xonadonimizga bemalol 2 avtomashina sig'adi. Uyimizni juda ham fayzli ko'rib turibsizlar. Patologlarimiz darvoza xonaniki 3.5 metrli tashkil etadi. Demak, hovlini ko'rsatishdan oldin men uyni ichini ko'rsataman va hovlini, undan keyin esa tashqi fasadimizni ko'rishingiz mumkin. Uyimizning asosiy kirish eshigimizda bu yerda 2 qanotli eshik qo'yilgan, hattoki 3 qanotga aylantirsa ham bo'lar ekan. Bemalol keng qilib ochamiz. Yog'och eshigimiz. Asosiy bu yerda yog'och eshiklarni kuzatib boramiz. Demak, bismillohir rahmonir rahim, mana xonadonga kirdik. Uzun hol, uzun hol. O'ng qo'limizda podvalga tushib ketadigan joyimiz. Podvalimiz mana shu uyimizni parametri bo'yicha, ya'ni to'liq podval qilingan. Chap qo'limizda hojatxona, unvonlik va holga ko'tarilib boramiz. Birinchi qavatni tushuntiramiz. Ya'ni holdan kirganimizda o'ng qo'limizda yuqori qavatga ko'tarilib ketgan joyimiz. Yuqori qavatga ko'tarilamiz. Holidan ham kirsa bo'ladigan eshigimiz bor. Bu yerda eshik qo'yilgan. Birinchi yotoqxonamiz. Bu esa ikkinchi sanuzel, ya'ni dush, unitaz qo'yilgan shu joyda. Eshiklarimiz hammasi yog'och eshik. Kirganimizda chap qo'lda kattagina zalimiz bo'ladi. Zalimiz 77 kvadratni tashkil etadi. Xonadonda mebel texnikalarsiz sotiladi. Xohlasangiz mebellarni olib qolishingiz mumkin. Kelishgan holatda konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan. Mehmonlar uchun stol-stullar qilib qo'yilgan, do'stlar. Va elektronik kamerani ham ko'rsak bo'ladi. Uyimizda aql bovar qilmaydigan, ya'ni ishlar qilingan. Zina ostida kichkina kladovoy xonamiz bor. Mana ko'rib turgan
ko'zgu, ya'ni barda orqasi ko'zguni ichida ham bitta yashirin xonamiz joylashgan. Mana biz eshigini ochamiz. Rolikli qilingan va yashirin xonalarimizdan bittasi. Endi esa yuqoriga ko'tarilamiz. Bu yerda sasni yog'ochdan foydalangan zinalarimiz bor. Zinalar unchalik tik holatda emas, bemalol chiqib, ya'ni qariyalar ham, yoshlar ham chiqishi udobni, qulay qilingan. Zalimizdan yuqoridan ko'rinishi ko'rishingiz mumkin. Polimizda asosiy parket materiallar ishlatilgan. Qanimizda ikkita yotoqxonamiz bor. O'ng qo'limizda yotoqxona, o'rtada sanjal va chap qo'limizda ham bitta yotoqxonamiz bor. Ya'ni spalni. Uyimizda qilinadigan ishlar yo'q, hammasi tayyor. Shundoqini kelib yashaysiz. Remont talab etmaydi. Bu yerda derazalarni, ya'ni hovliga qaragan bo'ladi. Mana hovlimiz. Общий санузел. Ya'ni o'rtada yotoqxonalar o'rtasiga qo'yilgan. Va ikkinchi yotoqxonamiz. Yana bir narsaga e'tibor berishingiz so'rab qolardim. Ushbu xonalarda ko'rib turibmiz, yog'och deraza romlarini ko'ryapmiz. Ushbu deraza romlarimiz, ya'ni ikkita qanotdan qilingan, do'stlar. Bu climate control vazifasini bajaradi. Asosiy ishlatilgan materiallar tabiiy, ya'ni mahsulot ko'proq tabiiy yog'ochlardan foydalanilgan. Uyimizda juda ham sifatli qurilgan. Buni mana video boshida ko'rsatib o'tganimdek, plan, proyektlari, chizmalari, materiallarni nomlari, qancha beton ishlatilgan, qancha armatura ishlatilgan, har bir detallari ushbu hujjatda mavjud. Men to'g'risi hayratlandim va xursandman shunaqangi proyekti bor uylarimizni ham ko'rsatganimdan. Endi esa biz yuqoriga ko'tarilamiz. Albatta videoni siz to'liq ko'ring. To'liq ko'rib, keyin fikrlab turib, ushbu xonadonni, ya'ni sotib olishga harakat qiling. Chunki uyimiz unaqa qimmat emas. Sifatiga, ya'ni yana bir asr bemalol turadi. Ya'ni o'zini ko'rkini yo'qotmaydigan xonadonda turamiz. Proyekti juda ham mukammal ishlangan. Mana bu xonamiz, uzun xona. Ya'ni darvozaxonaning ustida qilingan xonamiz. Konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan. Ikkita tomonlama derazamiz bor. Hozir taxminiy kvadratni aytaman ushbu xonamizni. Tor metrga 12 metr chiqyapti. Tor 12 40 8 kvadratni tashkil etadigan xonamiz. Ya'ni uzun zal o'rnida foydalansak bo'ladi. Yana bir narsaga e'tibor berishingizni so'rab qolardim. Mana bu manzardagi ko'tarilyapmiz. Shu manzardani bo'yi o'z tepaga chiqamiz. Juda ham anaqa ekan. Mana qo'lim ko'tarib turibman. Bizda 260 balandligidagi joyimiz. Buni e'tibor bering. Mana bu eshik orqali mansardimiz yopiladi. Mana mansardani ko'rinishi. Va shu orqali ochib yuqori qavatga ko'tarilamiz. Biz uyni ko'rsatishga harakat qildik. Endi uyni fasadini, hovlisini ko'rsatamiz. Albatta uy yoqsa like bosing, ekran ostidagi nomerga telefon qiling va ushbu xonadonni maklersiz, realtorsiz sotib oling. Xonadonimizning hovlisi mana chopib tayyor qilib qo'yishgan. Gullar ekib qo'ysangiz bo'ladi, har xil chiroyli, manzarali daraxtlar ekib qo'ysak bo'ladi. Mana bu joyda ya'ni besedka qilib qo'yilgan, navis qilib yarmi ochiq, yarmi yopiq holatda. Mana ko'rishimiz mumkin.
Bu ise uyumuzun fasad kısmı. Uyumuz 4 uyumdan ibaret. Badval, birinci, ikinci ve mansardadan ibaret xonadonimiz. Uyumuzdan xolis korpusu to'liq burchakka qoplangan, yangitdan qilingan. O'rtada ham naves var. Navesimiz tagida tapchan qo'yib qo'yishgan ve sport uchun brus ham qilib qo'yishdi. Bu xonamiz esa, ya'ni kuxna oshxonamiz bo'ladi. Dekor plastma qoplama qilib qo'yilgan tepalarda. Kafelga ham o'xshaydi, ili plastik. Juda ham chiroyli shakllar berib qo'yilgan. Va kuxnamizga kiramiz. Gaz plita uchun joyimiz bor. Xolodilnik, vitishka hammasi qo'yib qo'yilgan. O'rtadagi xona san o'zgarlar, ya'ni tashqaridagi dush xonamiz, yuvinish xonamiz, bu yerda rossiyaga hammomimiz bor va tashqaridagi hojatxonamiz ushbu joyda joylashgan. Do'stlar, men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan xonadonimiz Toshkent shahri Uchtepa tumani, Urizorda joylashgan. Mana hovlimizni aylana ko'rinishi. Bunaqangi foizli xonadon. O'ylamay sizga yoqadi. Va albatta videoda o'zingiz qoldirasiz. Shoshilmasdan ko'rsatish harakat qildim. Xonadonimizni endi tashqaridagi yo'llarini ko'rsataman, fasadlarni ko'rsataman. Aytib o'tmoqchiman, mana devorlarimiz ham kafe qilib qo'yilgan. Ya'ni o'zini sifatini yo'qotmaslik uchun bemalol devorlarni yuvib, mana oyoq ostidagi bu yerda g'ishlar qilingan, g'ishdan kesib qilinib, o'rtasiga marmorli toshlar bilan shakllar berilgan, juda ham chiroyli qilib. Darvozaxonada kirishda ham avtomashina qo'yilgan joyimiz bor. Skameykalar qilib qo'yilgan. Va bu ko'chamiz. Va ko'chamizda yashil hududimiz, archa daraxtlari va uyimizning fasadli qismi. Mana ko'rishlar mumkin. Ekranda uy egasining nomerini qoldiraman. Ha, video davomida ham aytaman. 90185-7600 ushbu raqamga telefon qilasiz va to'g'ridan to'g'ri uy egasidan sotib olishingiz ham mumkin. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Xudo xolasa, mana shunaqangi foizli xonadonlar aynan siz obunachilarga nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ekran oldida. Ko'rishguncha xayr.